Oltariq tumanida ro'y bergan yana bir voqea xususida. Tuman mahallalaridan birida istiqomat qiluvchi fuqaroning uyidan ko'p miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasi topildi. Farg'onalik muxbirimiz Azizbek Boyzoqov viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati ma'lumotlariga tayanib xabar beradi. Salam Pay bu foydali kursda amalga oshiriladigan pul o'tkazmalari. Jo'natiladigan pul miqdori kiritilganidan so'ng kursni boshqa tizimlar kurslari bilan solishtirish mumkin. Pul o'tkazmasini jo'natish uchun istalgan bank kartasidan foydalanish imkoniyati juda qulaydir. Salam Pay bu yaqinlaringiz haqidagi g'amxo'rliklarga to'la foydali pul o'tkazmalari. Ayrim fuqarolarimiz giyohvand vositalarini sotish, saqlash, yetishtirish kabi harakatlarga qonunlarimizda jazo muqarrarligini bilsalar-da, afsuski mana shunday salbiy holatlarga qo'l urishyapti. O'z qishlog'iga tutash dala chetlarida pinxona yetishtirilgan nasha giyohvand o'simligini yig'ishtirib, uyga olib kelib saqlayotgan mana bu fuqaro ham o'z qilmish oqibatlarini bila turib jinoyatga qo'l urgan. Olingan tezkor ma'lumotga asosan Oltariq tumanida istiqomat qiluvchi ushbu fuqaro yashash manzilida katta miqdorda nasha giyohvandlik vositasini saqlab kelayotganligi ma'lum bo'ldi. İçki işler xodimlarining tezkor tadbiri davomida mazkur jinoyat fosh etildi. Oltariq tumanida yashovchi fuqaroning uyi, yashash uyi ko'zdan kechirilgan vaqtda fuqaroning yashash uyi balkon qismidan va yuvinish xonasidan nashasumon o'simlik moddalari borligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Sudga oid kimyoviy ekspertizaning xulosasiga ko'ra, gumonlanuvchi fuqaroning yashash xonadonidagi yuvinish xonasidan topilgan o'tkir hidli yashil rangli nashasimon o'simlik faol giyohvand modda marixuana ekanligi va uning sof og'irligi 8110 grammni tashkil etishi aniqlangan. Taladan olib kelganman. Olib kelib, endi uyimga yetib bo'ldim. Itasqin kelib, shu yerga chiqib ketishdi. Nima maqsadda olib kelganingiz? Chekardim, chekib turardim. Qancha miqdorda olib kelgansiz? Bitta qopga vasatda borgan uchun bitta qopda yarim qilib bosib kelgandim. Pushaymonman endi qilgan ishlarimdan. Afsus qilaman. Har qanday jinoyatga jazo muqarrar. Qing'ir ish 40 yildan keyin ham oshkor bo'ladi. Qabih ishga qo'l urganlar qonun oldida qilmishiga yarasha javob berishadi. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Ishonov, Farg'ona yoshlar. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan respirator tibbiyotda innovatsion texnologiyalar O'zbekiston pulma forumi bo'lib o'tdi. Ikkinchi bor tashkil etilgan anjumanda innovatsion usullar orqali jahon pulmonologiyasi, allergologiyasi va fitoziatriyasidagi yangi yo'nalish va tendensiyalarni ko'rsatish muhokama qilindi. Qayd etilganidek, respirator kasalliklar xavfli yuqumli xastalik hisoblanib, yurtimizda bunday kasalliklarning oldini olish va davolashning yangi usullarini qo'llash borasida samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Forumda bunday kasalliklarning oqibatlari, profilaktikasi va uni bartaraf etish usullariga alohida e'tibor qaratildi. Ta'kidlanishicha, respublikamizda respirator kasalliklarning oldini olish va davolashda zamonaviy innovatsion usullardan foydalanilmoqda. Jumladan, ushbu kasallik bilan xastalangan bolalarni antibiotiklarsiz davolash usullari qo'llanilmoqda. Birinchi innovatsion metodlarda bu profilaktika vitamin D, ikkinchi yod yetishmovchiligini, uchinchi to'g'ri ovqatlanish va temir modda yetishmovchiligiga e'tibor berishimiz kerak. Qanchalik bizlar bugungi kunda shu profilaktikani oldinga qo'ysak, maqsadimizga yetishimizga osonroq bo'ladi. Bugungi kunda juda ham ko'p bronxialit degan kasallar bor, chaqaloqlardan 2 yoshgacha. Bularda ham antibiotik berishi ko'payib qolgan yoki bularda gormon ko'proq berishi mumkin. Shularda sog'liq saqlash tashkilotining tavsiyalari bilan ko'rganda, bu yerda hech qanaqa antibiotik yoki hech qanaqa gormon bermasdan faqat 3%li natriy xlor berganimiz ma'qulroq bo'lib hisoblanadi. Forumda nafaqat mamlakatimiz shifokorlari, balki xorijlik mutaxassislar ham ishtirok etishdi. Ular jahon tibbiyotining pulmonologiya va allergologiya sohasidagi so'nggi yutuqlar bilan o'rtoqlashdi. Forumda men o'tkir bronxit kasalligining oldini olish, uni davolash borasidagi tajribalarim bilan o'rtoqlashdim. Aytishim kerakki, tibbiyotning pulmonologiya yo'nalishida samarali usullardan foydalanish juda muhim. Chunki kasallik oxirigacha davolanmasa, og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Ayniqsa, o'tkir bronxit kasalligi keyinchalik astma bilan xastalanishga sabab
sabab bo'ladi va bemor umrining oxirigacha ushbu kasallik bilan kurashishiga to'g'ri keladi. Forum davomida mahorat darslari ham o'tkazilib, xorijiy davlatlarda yuqumli kasalliklar statistikasi, ularning oldini olish va unga qarshi kurashish, sohani malakali mutaxassislar bilan ta'minlash kabi masalalar yuzasidan ma'ruzalar tinglanib, taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi. Forum doirasida yurtimiz va xorijlik mutaxassislar tomonidan ishlab chiqarilayotgan dori vositalari hamda tibbiyot uskunalari ko'rgazmasi ham tashkil etildi. Gulnora Qoraboyeva, Husniddin Sharipov, yoshlar. Yosh kitobxon ko'rik-tanlovining nufuzi va unga bo'lgan qiziqish kundan kunga ortib bormoqda. Mamlakatimizning turli hududlarida istiqomat qiladigan ko'plab yoshlar mazkur tanlovda qatnashish istagini bildirmoqda. Samarqandlik Gulsanam Abdukarimova hamda Surxondaryolik Shahzoda O'rolova o'z hududlarida viloyat bosqichida g'olib bo'lishdi. Endi ular o'z bilimlarini respublika miqyosida sinovdan o'tkazadilar. Xabaringiz bor, ayni paytda birinchi chorak yakunlanib, maktablarda o'quvchilar ta'tilga chiqishgan, ammo Jarqo'rg'onlik Shahzoda o'qish bilan band. Sababi, yosh kitobxon tanlovining 10-14 yosh toifasida viloyatda g'oliblikni qo'lga kiritgan ishtirokchining oldinda turgan katta sinovlar yaqin. Shahzoda O'rolova kitoblarni musobaqa yoki biror bir sovrin uchun o'qimaydi. Aksincha, u ma'naviyat xazinasi hisoblaydigan asarlarni kelajak orzularining poydevor deya mutolaa qiladi. Bolalik chog'larimda ko'proq ertak yoki hikoya, masal kabi janrlarga oid bo'lgan kitoblarni o'qishga qiziqar edim. Hozirda badiiy adabiyotlarga, tarixiy, bundan tashqari ilmiy asarlarni o'qishga ham qiziqib bormoqdaman. Mana shu asardagi har bir qahramonlardan o'zim uchun qanaqadir narsalarni chiqaraman. Aynan salbiy obrazlar bo'lsa, ulardagi illatlardan qochishga yoki ijobiy obrazlarga esa intilishga harakat qilaman. 6-sinfda bizga o'qishga qabul qilingan bo'lsa, demak shundan beri biz Shahzoda bilan yosh kitobxon ko'rik-tanlov va shu kabi ko'rik-tanlovlarga borib yuribmiz. Hamma adabiyotlarimiz yetarli. Respublika yoshlar ittifoqi, viloyat va tuman yoshlar ittifoqi bizga qiynalgan paytda adabiyotlarimizni topishga albatta ko'mak bermoqda. Kelgusida yetuk adabiyotshunos olima bo'lishni niyat etgan Shahzodaga tanlovning respublika bosqichida ham omad tilaymiz. Malohat Mingliqulova, Ma'murjon Obrahmatov, Surxondaryo yoshlar. Yosh kitobxon tanlovining 10-14 yoshlilar o'rtasida o'tkazilgan hududiy va viloyat bosqichida g'alaba qozongan Gulsanam nafaqat kitob o'qishga, balki san'atning boshqa turlariga ham qiziqadi. Jumladan u o'zi istiqomat qiladigan hududda joylashgan bolalar musiqa va san'at maktabining aktyorlik mahorati to'garagiga doimiy qatnab keladi. Esingizdami oyijon, siz bir marta, faqatgina bir marta shunda ham hazirlashib, meni ham kitob qilib yozsang-chi bolam degandingiz. Aytish kerakki, Gulsanamning oilasida o'qishga, kitobga bo'lgan qiziqish katta. Bobo-momosidan tortib ota-onasigacha bu xonadon ilm yo'lida izlanishni xush ko'radi. 5 nafar qizi bo'lgan oilada uy yumushlarini kim qiladi, hamma kitob o'qisa degan savol bilan onasiga yuzlandik. Ha, endi imkon darajasida qarashadi, imkoniyat darajasida. Lekin o'zim ham harakat qilaman. Bolalarim dars tayyorlayotgan bo'lsa yoki kitob o'qiyotgan bo'lsa, hech qachon shularga ish buyurmaslikka o'zim qilib qo'yishga harakat qilaman. Iloji boricha. Lekin bular ham qo'ldan kelgancha harakat qilishadi. Oqdaryo tumanida joylashgan 48-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida tahsil olayotgan qizaloq o'z kitob javondagi kitoblardan maktab kutubxonasiga ham olib kelgan. Eng qizig'i u har kuni maktab saflanishida o'z tengdoshlariga o'qigan kitobining targ'ibotini qilib borar ekan. Har kuni bitta asarni ertalab o'quvchilarga saflanishda aytib beraman va ularda o'sha kitobga bo'lgan muhabbat, o'sha kitobga bo'lgan qiziqishni orttiraman va ularga meni kitobxonamdan o'sha kitobni olishlaringiz mumkin deb aytganimda juda ham ko'plab kishilar o'sha bitta kitob uchun juda ham ko'plab kishilar navbat kutib turganini ham ko'rishimiz mumkin-da. Bir so'z bilan aytganda Gulsanam bugun respublikamizda o'tkazib kelinayotgan yosh kitobxon ko'rik-tanloviga bo'lgan qiziqishi katta. Tazbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar.